Abduhoshim Ismoilov, Abdulahad Abdurashidov, Mirzo Toyirov, Munojot Yo'lchiyeva, bu yoqda Rifatullo Qosimov, bu yoqda Hasan Rajabiy, bu yoqda yana 3 ta Malika Ziyayevami? Malika Ziyayeva, yana 2 ta buyuk Darg'aladan bo'lgan. Mashinada men hisob-kitob qilib o'tiruvchi bo'lganman. Mirzo Toyirovni o'tirganda bular ballarini hammasini qo'yishgan. Xurshid familiyasini bilmayman. Oripov, Mirzo Toyirov shogirdi Yusuf Naychi. Keyin bular ucholovligi turishibdi. Turg'un akaga, bundoq Turg'un akaga so'z bersa, Turg'un aka xudo rahmat qilsin, shunday keldilar. Mirzo dedi Toyirov. Shogirding Yusuf yomon chalmadi, lekin Husayniyda 7-xonasida o'tkazib Demak, u bola dedilar bo'lmadi hozir. Chalsin, o'rgansin. Xurshid ham yomon emas dedilar, men bu xonadan bilmay qoldi deb o'ylaydim, lekin bizda quloq bor. Shunaqa dedilar-da, keyin unda turib olib, baribir dedilar, oxirida bu narsani nima qildi? Cho'qqisiga olib chiqdi. Agarda ruxsat bersalaring dedilar, men oxirida Grand Prixni beraman. Mana shu insonga Turg'un Alimatov ham berib, nima qilgan? Grand Prixni. O'shaning uchun siz ochiq gap aytish kerak. O'shalarni tan oldirgan odam har kimga emas. Bu odamlar uncha-muncha odamni nima qilmaydi? Tan olmaydi. Bir Turg'un aka o'tirib, supada o'tirsalar, oshi suzadigan paytda yana bitta odam kelib qopti-da endi. Shunday kelgan ekan Turg'un aka sekin o'rnlaridan turib, sekin qilib, sekin chiqib ketyapsalar, "Va usta qayoqqa ketyapsiz? Endi osh kelyapti-ku" desa, "Soz o'tiruvdi, falsh kirdi" degan ekan. Shuning uchun oranglarda falsh bo'lmasinglar. Rahmat. Ey, bunaqa arxiv chiqadi.